شفاء لروحي وحبل المتين ورحمة قلبي وحصن الحصين. شفاء لروحي وحبل المتين ورحمة قلبي وحصن الحصين. وأمن حياتي وخير الدليل إذا تهت يوما مع الحائرين. فقرآننا هدينا والحبور وبشر يسلي الفؤاد الحزين. وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Qarindoshlar, biz ilgirki darsimizda Sura Baqaraning 48-oyatiga kelib to'xtagan. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo ahli kitob Yahudilarga xitob qilib, ularning o'tkazgan xatoligi, qilishga tegishli ishlari asli kitobida kelgan, sifatlangan, tasvirlangan oxirgi payg'ambar Muhammad alayhisolamga iymon etsa, bularning asli o'zining shariati bo'lgan Tavrotga iymon etganligi bo'ladiganligi. Ammo bularning Tavrotdagi ta'limotning aksicha yo'l tutganligi haqida so'zlab ketayotgan. Ya'ni shuning davomi davomliq Yahudilarga berilgan ne'matlarni eslatib Allah. Bugun o'qimoqchi bo'lgan 49-oyatimizda shu ahli kitobga bergan shu ne'matni eslatib bulan büyük bir ne'matni Allah davatidi. Estaizu billah ve iz najjaynakum min ali fir'aun yasumunakum su'al azab yudabbihuna abna'akum ve yastahyuna nisa'akum ve fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Bu ayette Allah subhanahu wa ta'ala ahli kitobga Yahudilarga eslatdiki, sizlar aslanglar öz davrini. Öz vaqtini aslanglar, sizlar öz vaqtini. Öz vaqtida Allah sizlarni Fir'avnlardan qutqazdi. Ali Fir'avn sizlarni intayin qattiq azaplaydi, ballaringlarni bo'g'izlab o'tadi, ya'ni o'ltirib tashlaydi. Ayollaringlarni xizmatga selish uchun turib qo'yib qo'yadi. Bu Rabbinglar tarafdan kelgan buyuk bir sizlarga imtihon, sinoq deb o'z vaqtida bularni qutqazganligi haqida bir eslatma beryapti. Endi Bani Isroilninki Misrdagi Fir'avnlar bilan bo'lgan munosabatini tushunish uchun biz tafsiliy tarixlarga qaytib bo'lmaymiz, ammo qisqa shaklda qaytsak, Yusuf alayhissalatu vassalam Misrga qul sifatida opirilgan vaqtida Misrda shu vaqtida hukmronlik qilayotganlar podsho deb ataladigan asli Bani Isroilga, Bani Isroilga yaqin ya jamoat jihatdan birikiladigan, ya shu qavmga tavog'an bir bo'lak kishilar. Bu alaqi biz tushunayotgan Misr fir'avnlari degan podsholik emas. Şoňaşqa Yusuf alayhisolamning voqealiklari kelgan qissalarda Misrning o'z vaqtdagi hukmronlarini podsho deb tilga olingan. Keyin Misrning hukmronligi Fir'avnlarning qo'liga o'tgan. Fir'avnlar bu ayrim bir kishilar. Bular podsho deb atalgan. Ya'ni Yusuf alayhisolam Misrda tug'an vaqtda hukmronlik yurgizayotgan, hukumatni tutayotgan, Misrga hokimiyat yurgizayotgan kishilarning ustidan g'alaba qilib, bular Misrni qo'lga olgan. Bularning ismi Fir'avnlar. Qaysi podsho olsun, bular Fir'avnlar deb ataladi. Bular Yusuf alayhisolam bu vaqtda Yusuf alayhisolamning oxirgi tarixlarida Yusuf alayhisolamning butun urug' tuqqanlaridan tortib hammasi Misrga ko'chgan. Yusuf alayhisolamning 12 tuqqani Bani Isroildagi 12 qabilaga vakillik qildi bular. Ya'ni Yusuf alayhisolam Misrda tug'an, Misrning vazirligini qilgan urug' tuqqanlarini yo'tkib akaga vaqtidagi podsholar mag'lub bo'lib, Fir'avnlar bosgandan keyin bularning hammasini qul qilgan.
Tarixda 400 yil yoki 500 yil deganda ekan 4 asr 3 asr jiq gap hamda buchu. Bularni qul qilgan. Masalan, akishlarini ishlatgan, ayollarini ishlatgan, xizmatga solgan, xuddi bir uyda qo'y vaqib, kala vaqib, tug'ildirib, nasl qoldirib, cho'ng qarab qolsa, uni bo'g'izlab, go'shini yevitib, ballardan foydalanib degandek, Bani İsrailni avlod Misrdagi Fir'avnlar zulm qilib qul qilgan. Undan keyin Musa alayhisalom keldi. Musa alayhisalom kelgan davrda Fir'avn şu vaqtdagi Misrninki hokimlaridan birisi tushida Bani İsrail tarafdan bir o'tdan birisi chiqib o'zining butun toju taxtini ko'ydirib o'tganligini tushida ko'rdi. Buni o'zining kahillariga degandan keyin bular Bani İsraildan birisi dunyoga kelib sening toj taxtingni vayron qiladi degandan keyin shu yildan tortib ma'lum bir tafsilotlar var o yerda o'g'illarni o'ltirib qizlarni qoldirib qo'ydigan siyosat yurgizib butun bolalarni Bani İsrailning tug'ilgan o'g'illarni hammani o'ltirdi. Endi Allah undan keyingi tarixni balkim hammalar bilamiz. Musa alayhisalom orqali Bani İsrailni Fir'avnning changiridan dengizning o'tiridan kesib o'tgan shakldagi holatlar bilan qutqizdi. Buning hammasi bir ne'mat shaklida. Ondan keyin bir tarixlar var, ondan keyin keladi. Bugungi oyatdagi dal Bani İsrailni 400 yil, balkim ondan ortiq tarixlar bo'lishi mumkin. Vallohu a'lam. Ama tarixlarda yozilgan tarixlar vaqt shu endi, ya'ni 300 yil, 400 yil atrofida qul qilgan bir zolimning qo'lidan Musa alayhisalomning vassalani qutqizib oldi. Allah buni aslitib Bani İsrailga da'vatidi. Mushuni aslamamizlar. Allah qutqazmagan bo'lsa Musa alayhisalom orqali yana shu qulpat yashaytdinglar Fir'avnlarga demakchi. Yani ayetning bugungi oyatning mazmuni bu. Hem Abdurrahimahullah ayetni izohlab da'vatidi. Allah subhanahu va taolo Bani İsrailni shafaat qabul qilinmaydigan, manfaat bermaydigan kundan eskartib bo'lgandan keyin bularga bergan o'zining fazli marhamati va ne'matlarini eslatmoqchi bo'lib, shunga va iznajjaynakum degan shaklda oyatni keltirdi. Arabchadagi iz degan so'z, hozir sizlar o'qiyotgan va iznajjaynakumdagi iz degan so'z o'z vaqt. Yoki bir o'rin yoki vaqtni ko'rsatadi. Bu bir ravish deymiz arabchada, ma'lum bir narsaning ravishi. Arabchada ravish ikki xil bo'ladi. Har qanday bir hodisa, ish harakat ma'lum bir vaqtga ehtiyojliq, shuningda yuz beradigan yoki o'ringa ehtiyojliq, shuningda yuz beradigan. Bir ish bo'ldi desa, ma'lum vaqtda bo'ladi yoki o'rinda bo'ladi. Masalan, bir misol olsak, o'rningizda o'tiring desak, shu o'rningizda degan gap o'rin ravishi bo'ladi hamda. Qur'oni Karimga qarasanglar, jiq o'rinlarda iz degan so'zni ko'ramiz. Va iz qala robbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi xalifaga o'xshash biz oldingi darslarda o'qib o'tdik. Alloh subhanahu va taolo o'zining bandalarga iz degan shaklda xitob qilgan vaqtda, masalan, bunda vaqtda bunda qildim, ani bunda qildim, bu o'rinlarning hammasidagi iz vaqtni ko'rsatadi. Shuningga hem vaqtni ko'rsatish bilan birga o'tgan zamondagi bo'lgan voqealarni ko'rsatib, boshqalarning shu vaqtga bir qaytadan qarash, shuni eslab o'tish hukmini ifodalagan bo'lgancha, shu izgaga o'rinni aslang, o'ylab baqing, qarab baqing, qaramamsa degandek iboralar bilan tarjima qilsak bo'ladi. Ma o'rindimi? Va iznajjaynakum degani sizlarni Fir'avnning changiridan qutqizgan shu davrni eslamamsizlar, shu vaqtni eslamamsizlar, sizlar eslab baqinglar shu vaqtlarni. Şu vaqtdagi ahvolinglar nima edi sizlarning, holinglar qandaqdi sizlarningki degan shaklda tarjima qilamiz buni. Amaliyat oyatning o'z lafzida asliyan gap bo'lmaydi, ammo bizning o'zimizdan bir misol olsak, ana ishki beshimiz nurg'un issiq vaqtni birga o'tkazgan, nurg'un birga yashagan bir nurg'un vaqtni birga yashagan saboqdashimizdan keyingi davrlarda aslab o'tib, "Qo'y qara, shu vaqtda biz mushtaq qilgandik-a" deyishimiz o'zaro normalda. Buna deganligimiz shu vaqtni bir aslab baqa şu vaqt esingda bormi degandek bir ifodani ifodalaydi ya, aynı şekildeki ifodalaydi bu oyatdagi mo. Endi biz ketayotgan bu oyat Qur'oni Karimda 3 qatim kelgan. Qur'onni aqtasak, birisi biz o'qiyotgan bu oyat shu: "Va idnajaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab, yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim." Bu birisi. Biz bugun o'qiyotgan oyat. Sur A'rafning 141-oyatida yana
ve iz enjeynakum min ali fir'aun yasumunakum su'al azab yuqattiluna abnaakum ve yastahyuna nisaakum degan ma şekilde geldi. Bu Sura A'rafning 141-oyatida. Nayt inchki bir farq bor. Inchki bir farq bor. Sura İbrahimning 6-oyati degani iz enjakum min ali fir'aun yasumunakum su'al azab ve yuzabbihuna abnaakum ve yastahyuna nisaakum deb ma şekilde geldi. Endi hozir o'qigan Sura İbrahim bilan Sura Baqaraning oyati asosan o'xshash, illaki bir farq bor bu ikkisining o'tirida. Biz hozir o'qiyotgan Sura Baqaradagi oyatda va iz najjaynakum, ama Sura İbrahim'dekide ve iz enjakum ikki farq bor. Abtur bu farqlarning o'tirida nima uchun farq bor? Mush farqni tushuntirib, men arab tilida pilning türlenish shakli o'xshamasligiga qarab ba'zi ma'nolar farqli chiqadi. Ammo tutib yiltizi bir pil najotdan chiqqan, qutulish ma'nosida najjaynakum nima biz sizlarni qutqazdik deb tarjima qilamiz. Ve iz enjakum degandagi anja yunjinimi qutqazdi degan ma'no tarjima qilamiz. Lekin pilning türlenishi, yasalishi o'xshamaydi. Bu nuqtadan ma'noda ozroq farq chiqishi mumkin. Abturmush nuqtaga bak inchkilikdan qarab davotidi. Birinci ayet bilan ikkinchi oyatning o'rtasidagi farq birisi yuzabbihuna abnaakum, ikkinchi oyatda yuqattiluna abnaakum. Birinchi oyatda najjaynakum, ikkinchi oyatda enjaynakum. Ana olsa najja bilan najjayna bilan enjaynaning o'rtasidagi farq nima desa, dal bu yerda bir to'xtab o'tsak bo'ladigan farq bu ikkisi. Bir to'xtash kerak bu yerda. Sura Baqarada va iz najjaynakum deb ifodaladi. Çünkü bu söz Allah tarafidan deyilyapti. Biz sizlarni qutqazdik degan şekilde. Ama Sura İbrahim'de uzkuru ni'matallahi alaykum iz enjakum Musa aleyhisselam tarafidan deyilgan gap. Ma gap Musa aleyhisselamning gapi. Yani Musa aleyhisselam sizlar aslanglar o'z vaqtida Allah sizni qutqazdi deyapti. Birisi Allah tarafidan deyildi. Allohga qarshi nisbat berilgan söz, yana Musa aleyhisselamning so'zi hikoya qilingan söz. Allah subhanahu va taolo bandlarga nimetni eslatayotgan vaqtda nimetning eng yuksak tarafini eslatadi, kichik ne'matlarni eslatmaydi. Da'vatudiki Allah o'zining Banu Israilga bergan ne'matni eslatib va iz najjaynakum dedi. Bu vaqtda Allah subhanahu va taolo Musa alayhisolamning qavmi Ali Fir'avn tarafdan uchrayotgan azobni tilgan vaqt so'zlamadi. Ali Fir'avn ile Banu Israilni şu icari keş qilib yatirg'ini salatdi, tog'larda tosh qirg'ini salatdi, o'ylarda o'yning xizmatiga salatdi. Xizmat qilmaydigan odamga to'lang, gadinga to'lang yozatdi masalan. Shunga Yahudilar, Banu Isroillar yil ishlatib, ko'ni kiyimlarni kiyib, Fir'avnlar bulardan to'lang elishga salalaqqa bo'sha nima qilsin, yo'l qo'ysin, ammusin deb sel pesletsun deb ko'ni kiyimlarni kiyib oladi. Bu ahvol Qur'oni Karimda tilg'anib va duribat alayhimuz zillatu val maskana, sizlarga xorliq qanaqa o'tilgan, bekititilgan tilg'anadi. Ya'ni Banu Isroil normal binasi bo'lsa-mu, avlarning kuzgichilik qilmaslik uchun noyat xor holatini ko'rsatdi. Bu demak, binasi ba holatdami erkin azad yashayanmagan. Xor pet yashagan insonlar bu. Ya'ni bular o'zi tutulib, o'zini tutundaligi yushirib, xorliqni ko'rsatdi. Mesela to'laydigan to'langni to'lamaslik uchun. Lekin Alloh subhanahu va taolo bularga bu xil bütün azoblarni qutqazganligi bilan ne'matni eslatmayapti. Buni eslatdi. Faqat nimani eslatsa eng yuksak darajadagi ne'matni, qaysi yuksak darajadagi ne'mat desa, eng cho'ng baladan birisi bor. Ballarning bo'g'izlanishi, ayollarining xizmat uchun hayot qo'yilishi. Buni eslatadi. Qolgan turli azoblar qolib qolsin. Endi mush gapni deyishni ilgari sizlarga tushuntirib qo'y. Arab tilida najja degan pil bilan anja degan pil. Ya'ni odatda so'z pl o'lchimiga solsak fa'ala bobi bilan af'ala bobi. Fa'ala shaklida kelgan fe'llar mazmun jihatda sal yuqorroq chiqadi. Buyukroq, ko'proq mazmunni ifodalaydi. Af'ala bobi qarab. Anaqanda va iz najjaynakum degani biz sizni ajoyib qutqazdik, ya'ni qutqazishning eng yuqori, yuksak darajada qutqazdik degan bir xil hukm bor. Andos Alloh bu yerda nim demoqchi desa,
aş en büyük nimetlerini esletmekçi a nurgun harlıqlağı qılıqlıq ola. Nurgun azabını tatıqlıq Allah onu əsl tuatmaydı məyədi. Allah'ın əsl tuatqını o tuttusun kiçik işler en çoğun işten silini qutqazdı. O en çoğun iş olsa mı oğallarının öldürülüp kızlarının qana qılışı, hayat qoyuluşı. Bu en çoğun harlıq. Bunundan silini qutqazdıq degen manda büyük manda aşırı bir şekildeki mənanı ifadələşin şu an necceyi dep ma şekilde keltirgen. Çünkü bu halette ayallarımı, erdirimi harılıdı. Bu kişilere buğuzlanıp, ayal kişi tirip koyduruldu diyen gep, bu bir gep hem de bu ço. Çünkü ayal kişi üzünü qoğdaydıgan kişi tapamagan deyik ki. Erler ülep tügep, ayal kap kalsa qoğdaydıgan kişi olmagan deyken yoldan çıkıdı da o ayal kişi. Bu çoğun bir harlıq insana nispeten. Hem de bu iki ayet işletilen necca sözü ile enca sözü oturda da çok fark var. Necca sözü normalde azap düşken vakitte buludu. Yani azap buluvatkan vaktini ifadeleydi. Enca sözü azap düşüşten ilgili qutqazganını ifadeleydi. Mesela ben Arapçada bir cümle tüzüp bir ifadelesem palani meni qutquzup aldı degen bir cümleni tüzsem Arapçada neccani fulanun desem Macumuldan çıkıdığan mana, bana buluvatkan bir hapılıqtın qutquzup aldı degen buludu. Encani falanın desem, falanı meni qutquzup aldı desem, bir ximi xatar hapılıq kilişten ilgili qutquzup aldı degen buludu. Veya ki, ve iz necceynakum degeni sizlege bulavatkan azaptın Allah sana qutqazdı degen manada buludu mayada. Yani birincisi, necca degeni bulavatkan azaptın qutquzuş, ikincisi, ulardan Firavunning kelgusidagi azaplarını butunlay qana qilish, yo'q qilish, yiroqlashtirish. Yani tek bo'lmagan, keladigan azapdan ularni saqlab qilish. Yani demek hem de her halda ikkili holatda, mayli bo'layotgan azapdan qutqazsin, mayli keladigan azapdan qutqazsin, Allohning bularga fazli marhamati bo'lgan, ne'mati bo'lgan. Birinchi marhalada bularni navbatda shularning ustiga tushayotgan azapdan qutqazgan, ikkinchi marhalada, ikkinchi bosqichda bularni Firavunning azobini yiroqlashtirib azapni to'sab qolgan. Firavun bularni qiynayolmaydigan, azoblamaydigan bir holatga kelgan bularni. Şunlaşqa ama iki ayetdeki farq bu. Ayette necca, ayette enca. Her ikilisining o'zi ifodalayotgan ma'nosi var demektir. Bugünkü ayetteki ma'nosi sizlar bulayotgan yüksek derecedeki şu azaplardan qutqazdi degan ma'noda. Ondan keyingi yasumunakum sual azab degan oyatni men sizlarga eng qattiq azobda azoblaydi deb tarjima qildim. Su degan arab tilida sav degani nima desa, ya'ni turlik azoblarni o'ziga ham bir xafalikni ko'rsatdi. Yani mesela kaltekleş, mesela suyu utiş olanın türüsünü tədir suyu utiş degəndək mesela. Qiyin işləri seliş degəndək mesela. Anadolu məliki yasumu, same yasumunun mənisi ne mi dese, adet Arapçada same fulan dese, same fulan xasmahu dese, üzünün rəqibini falanı qatlı xarq qılıb capadı qoydu degen mənədə. Adeta normalde same Araplarınki samel maşiyette degen bunda cümlesinin elingan yani marul çarvılarını otlaqı quyutiş degen mənədə əsli. Adeta taşlap qoyulğan nəsləmi sam deb atıldı. Əmdə Firavun Banu İsrailni qattiq azaplaydı deb su yasumunakum sual azab degen vaxtımızda bunun mənası bularning hayatı emas, yuazzibunahum deb keltirmey yasumunakum degeni zaten bunun nefes aladigan vaqti yo'q demekçi hayatta. Bunun hayatının hemmisi xarlıq azap. Etdiginimi azap, geçdimi azap, uxluğunimi azap, oğa qaltımı azap, toğulğunimi azapның üstüge toğuludu, ölgünimi azapның üstüge ölüdü. Maşalam degen gep. Qarasanız ayet-i kerimede Allah subhanahu wa ta'ala Mısır'ның Firavun hakimleri hakkında sözlayotgan vaqtida yani Firavun hakkında sözlayotgan vaqtida At Samudning qavmi haqidagi konu Firavun haqqida sözlayotganligini ko'rsiz. Ne diqqat qilsangiz Firavunlar billa so'zlandi shular bilan. Masalan Sura Fajrda bir oyatlar va o'qib baqayli. Vel fajr ve layalin ash ve şaf'i vel watr vel leyli iza yasr هل في ذلك قسم الذي حجر ألم ترى كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد. يعني dikkat qilinglar. فأكثروا فيها الفساد. Ayette davamlıq Mısır'ның hakimleri hakkında sözlese
Fir'avnni Ad Samud bilan birga so'zlaydi. Ad Samudni oldida so'zlaydi, Fir'avnni keyinida so'zlaydi. Ad Samudning kuchini favqulodda tasvirlaydi. Masalan, bu oyatning o'zida İrama zatil imad allati lam yukhlaq misluha fil bilad deydi. Bu adamlik adam tarixda hech qanday yerda yaratilib boqmagan deb sifatlaydi Fir'avnning oldidagi Ad Samudlarni. Masalan, atlarni. Samudni tog'larni uyab o'y solgan deydi. Deb bo'lib, am Fir'avnning gapiga kelib va Fir'avn azil avtad allazina taghaw fil zaminda askili qilgan pasachilikni ko'p qilgan sifatlaydi. Ammo kuch-quvvat jihatda vahshiylikda masalan ularningki bundalik taraqqiyotining yuqoriligi masalan bularni da tasvirlashda Fir'avndan avloni bekroq tasvirlaydi. Lekin Fir'avnning gapini jiq qiladi. Fir'avnga uchirgan Fir'avn tarafidan avlga uchirgan xorliqlar Fir'avnning yegan jazosini ko'p so'zlaydi. Bu yerda bir masala oturuq qilmoqchidek Abdurning demoqchi o'g'inda. Anglayliqini. Alloh subhanahu va taolo Fir'avnning madaniyatini bizga akeldi. Qadimqi Misrliklarning madaniyatini bizga olib keldi. Uning ta'sirlarini bor, musiqalar qarasanglar, mumiyalar bor. Hamma narsani ko'rsizlar masalan, Fir'avnning har xil askarlarining shakllarini ko'ryapsizlar. Ad Samudning kinki odamlar, Ad Samud undan burun yashagan odamlar. Mushunda akaginning o'zi nimaga dalil desa, Ad Samudning hazorati Fir'avndanmi qadim. Ad Samud Fir'avndan burun yashagan. Fir'avn kin yashagan. Fir'avnning masalan Al-Irham deymiz Misrda u bor. Fir'avnning askarlarining shakllarini hammalar bilamiz o muziylarda. Fir'avn vaqtidagi qilishlarda, qurol yaroqlarda bor. Har yuğansıradigan imoratlar bor. Fir'avn haqida, Ad Samud haqida yo'q, hech nima yo'q hozirga qadar. Ammo Qur'onda billatilganida, mushundan qaragan vaqtida Ad Samud burun, Fir'avn keyin. Allah Adni hech qandaq bir davlatlarda, shaharlarda uning misli yaratilib boqmagan deb tasvirlaydi. Bunda deganligi nima desa, Ad qavmining madaniyati, hadorati Misrliklarning qadimiy hadoratidan neçesi yuqori demakchi Ad Samud qavmininki. Bular yashagan ne olsun, meyli Misr olsun Ad Samud qavmining yoki hozirgi Yaman, Saudiya tarafning ma taraf bo'lsin, har holda bir qatoga tilg'ilindi, bu Qur'onda tilg'ilinishda. Ammo Ad Samudning hech qanday nimasi kemaklik bizga, hatto surtini ko'maklik, rasmini ko'maklik, tasvirini ko'maklik biz. Lekin Fir'avnlarninki bor. Fir'avnlar ikkisini bir yerga kelgan vaqtda Alloh avlni bekroq tasvirlaydi. Ularning kuchini bekroq tasvirlaydi. Mushundan qargan vaqtda Ad Samudlar Fir'avndan burun yashagan, mayli yashagan o'rni Misr olsun, boshqa olsun. Ham madaniyat jihatda Ad Samud qavmi Fir'avndan bekroq yuqori. Taraqqiy qilishadi, bekroq taraqqiy qilgan. Ba'zilar so'rashi mumkin, Alloh subhanahu va taolo Adni qanday qilib hech qanday bir davlatlarda uning misli yaratilmagan deb sifatlaydi. Halbuki bugungi kunimizda nihoyatda yuqori taraqqiyotlar, madaniyatlar bugun bog'i masalan, bugun tepiladi deb so'rashi mumkin. Biz deymizki, Alloh subhanahu va taolo bizga Fir'avnlarningki madaniyatini, ta'sirini, asar-atiqalarini bizga aytib berdi. Lekin bizning Ad qavmining madaniyatini yushadi. Ad qavmini bek tasvirladan diyor. Lekin kemaklik Ad qavmining ishimiz kemaklik. Fir'avnning asar-atiqalari keliglik. Biz Fir'avnning madaniyatida ta bugungi qadar taraqqiy qilayotgan kunga qadar yetilmagan bir masalalar bor. Masalan, bularningki o'liklarni mumiyolab, jasadlarni saqlashdiki qoldiqligi hozir qadar saqlanmoqlik. Masalan, unda shaklda necha ming yil u saqlandi, biz saqlab qo'ymoqlik. Ihromlar, masalan, ihromlarning sirini ta hozirgi, bugungi kundagi taraqqiy qilgan 21-asrda mutlaq hech bo'lolmadi masalan. Bugungi aqlimiz yetmagan shakldagi madaniyatlarni yaratgan Fir'avnning davri bizga yetib keldi. Alomatlarini ko'rdik. Qur'onda Ad Samud bundan bekroq tasvirlanadi. Undan Ad Samudning o'z vaqtida yetgan madaniyat darajasi uning qanchalik ekanligini tasavvur qilmoq tez. Ondan boshqa Ad qavmining madaniyatiningki Fir'avn madaniyatidan taraqqiy qilgan bo'g'achqa bu nega yetib kelgan desa, ham dunyoga maxfiy bo'lgan darajadagi bir holat yetib kelgan. Biroq biz Ad to'g'riliq hech nima bilmaymiz. Chunki Alloh subhanahu va taolo uning hech nimasini, hech qanday bir ta'sirini, hech qanday bir asar-atiqlarini bizga aytib bermadi. Ammo
Allah subhanahu wa ta'ala Qur'onda Fir'avnilardan Fir'avn degan ism bilan so'zildi. Fir'avn xuddi hozirgi jumhuriyatlarning raisini Zongtong rais deb qo'yamiz, shunga o'xshash o'z vaqtidagi Misrning qadimiy hokimlariga o'rtaq qo'llanadigan bir nom. Buni Fir'avn deb ataymiz shu vaqtda. Fir'avn haqida so'zlagan vaqtda bu qolgan Fir'avnlar haqida emas, Musa alayhisolamning davridagi shu Fir'avnlar haqida Fir'avn degan ism bilan Ali Fir'avn deb so'zladi. Yusuf aleyhisselam bilen Musa aleyhissalatu vesselam'ның o'ttirdiki devir Mısır'ның Firavun padişahı devir deb atalmadı. Musa aleyhisselam'ның devrini şu vaqtki Firavunni Ali Firavun deb atalgan Qur'oni Kerimde. Ama Yusuf aleyhisselam'ның devrideki Mısır'ның padişahlarını Firavun deb atamadı Allah. Firavun deb atamadı. Fakat nim deb atadı dese şu vaqtidagi baş ministri ne Aziz deb atadı Qur'onda. Yusuf aleyhisselam'ның davridagi mesela vezir baş vezirini Aziz deb atadı. Yusuf aleyhisselam'ni balaqib beqilgan şu Misrning aziziyeti degani, Misrning şu vaqtdagi baş ministri, hozirgi atalg'udagi baş ministri. An başliqini, hakimini Malik padişah deb atadı. Bu farq var, mana bundan tushunilishi kerak. Musa aleyhisselam'ның davrida Misrning başliqining ismi Fir'avn. Yusuf aleyhisselam'ның davrida Misrninki hakimining ismi Malik padişah. Onunki veziri, baş vezirining ismi Aziz. Mana bilan ataladi. Şun Qur'oni Kerimde Sura Yusuf'ta ve qalal meliku tuni bihi padişah dedi ki Yusuf'ni akilama dedi. Padişah da tilg'anliq oyada. Demek hem de Yusuf aleyhisselam'ның davridagi hakim padişah deb atalatdi, Fir'avn deb atalmaydi. Ama Yusuf aleyhisselam'ның ilgirki ve keyingi davrdagi hakimleri Fir'avn deb ataladi. Mishal bir tarix va men bu oyatning darsining 5-da ozroq dedim. Misrni boshquradigan Fir'avnlardi. Musa aleyhisselam'ның kunusida. Yusuf aleyhisselam'ның kunusida padişahlardi. Bu padişahlarning tarixi shu Kan'onga, hozirgi Falastin rayonuna tutuşudu. Bundan ilgiri yana Fir'avnlardi. Biz anglagan tarixda Mısır'ni Fir'avnlar boshqarayotgan vaqtda Kan'on tarafdan kelib bular egallagan. Bular bir mezgil Misrga boshqargan padişahlik. Yani dal mushu vaqt Yusuf aleyhisselam Kan'on tarafdan kelgan vaqt shu. Keyingi vaqtlardan Fir'avnlar qaytadan Misrni qo'lga elib, Musa aleyhisselamning davriga kelgan. Qaytadan qo'lga olgandan keyin bular bizni qana qildi, bizga hujum qilgan odamlar deb Banu Isroilning hammasini qo'l qilgan shu vaqtda. Am bu vajidan Yusuf aleyhisselam'ның vaqtida Yusuf aleyhisselam davlatninki baş veziri, Banu Isroil davlatining aziz adamlari Yahudlar Musa aleyhisselamning kelgan vaqtda qul davlatining qul kishilarining bo'lib qolishining sababi bu. Yani çünkü Yusuf aleyhisselam'ның davrining oldida Misrga Heksus, yani Banu Isroil ahli hukmronlik qilgan. Bular Misrga hujum qilib, Fir'avnlar ustidan g'alaba qilib, Misrni necha 10 yil hukm surgan. Ondan keyin yine Fir'avnlar qaytadan bir yerga kelib, bularni Misrdan qo'g'lab chiqargan. Bu ahvollar Qur'onda inchiklik bilan bayon qilingan. Buni endi bayqadik taqa. Da diqqat qilsak, Yusuf aleyhisselam'ның qissida padişah deb tilg'aladi Qur'on, Musa aleyhisselam'ның vaqtida Fir'avn deb tilg'aladi. Bu tarix yaqin qachaqcha echilmadi amaliyotda. Toki qiziqarli qolgani qissa, Qur'ondagi inchikki ifoda bilan ifodalangan bu qissa mushu Hajar Rashid deb ataladi. Yetekçi taş deb ataladi. Misrdan bayqalgan, Misrning tarixi yezilgan bir taş. Buni fransuzlar bayqagan deyilibdi materiallarda. Shu taş bayqilib, shu tashdagi hieroglifiya yeziqi, uning shifrlari shishilib tarjima qilingandan keyin, tushunilgandan keyin amma tarix aydınlaşıp, Misrga burun Fir'avnlar hukmronlik qilgan, keyin o'ttirda padişahlik hukmronlik qildi. Padişahlık devridan keyin andan keyin Fir'avnlar onun hukmronlik qildi deb maxil shakldagi tarix shu vaqtda aydınlaşgan. Yani Heksus padişahları Misrni bir mezgil mustamlika qilgan padişahlarning qatoridan. Shunlashqa Yusuf aleyhisselam'ның qissida Allah subhanahu va taolaninki ve qalal meliku tuni bihi deb
Misrning o'z vaqtdagi podishoni podsho deb olganligini bayqaymiz. Shuningdek hamda biz bu yerdan bir narsani bilib olamiz. Ya'ni Qur'oni Karim har hokimning qissini o'z zamonasida inchkinlik bilan rivoyat qilgan. Hargiz elishtirib qo'ymagan. Firavun deb atagan, podsho deb atagan. Chunki Yusuf alayhisolamning vaqtida Firavun yo'q, podsho va Musa alayhisolamning vaqtida podsho yo'q, Firavun bor. Firavunlar deb sifatlagan, andan haksus kelgan, Firavun qolmagan, podsho vaqtda vaqtda. Musa alayhisolam kelgan vaqtda Firavunlar Misrning hokimiyatini qaltisini qo'lga olgan. Ish bunda bo'lganligini biz faqat Hijriya 5-asrda bayqadik ma'ni. 5-asrda bayqadik. Uning oldida bayqamaqlik hech kim o'qimaydi uni. Ammo Qur'on inchkiligini ifodalagan bu nuqtada Fransuzlar bu yetakchi toshni Hajar Rashidni bayqagan vaqtida Qur'oni Karim bununla to'g'ri tarixni 14 asr ilgaridan tarix yozib bo'lgan amaliyotda qaysi podshohlikdan keyin qaysi podshohlikdan ilgarikini. Ammo 5-asrda Fransuzlar Hajar Rashidni Hijriya 5-asrda bayqadi. Şu hamdi ahvoli shunda o'laqliq hisobda. Bu hamdi Qur'oni Karimdagi buyuk mo'jizalar qo'shilgan bir mo'jiza hisoblansa bo'ladi. Ya'ni Qur'on tushgan vaqtda majhul bo'lgan bir narsa, keyin ma'lum bo'laqliq Qur'oni Karimningki bu ishni o'zining intayin to'g'ri sog'lom bir o'rnida ekanligi Qur'oni Karimning cho'ng bir nimasi mo'jizasi. Duqya Hijriya 5-asrda ambay qoldi bu Firavunlarning Misrning hokimiyat tarixi, ammo Qur'on buni nayeti inchki nozik shaklda bayon qilganlik buni. Bu Qur'onning mo'jizasi. Endi biz o'zimizning gapiga kelaylik. Oyat asli va iz najjaynakum deb najja degan fil bilan anja degan filning o'tirigi farq haqida so'zlayotgan. Biz najjaynakum bilan anjaynakum o'tirigi farq haqida so'zlab bo'ldik. Ya'ni najjaynakum degan buyuk xafalıqdan ajoyib shaklda bir qutqizishni ifodalaydi deb bo'lgandan keyin Amde yuzabbihuna abnaakum bilan yuqattiluna abnaakumninki o'tirdagi farqni so'zlaymiz. Yuzabbihuna abnaakum oyatdagi o'g'illaringlarni bo'g'izlab degan gapim. Zabaha degan arabchada pichoqni silib bo'g'izlagan kirdaklar. Yuqattilun degani shu o'ltirib tashlaydi degan gap. Normal o'ltirdim emas. Qattala shaklda keltirilgan. Zabahi degan o'ltirishdan boshqaroq bir ahvol. Qanday ahvol? Sana zabahi degan cho'qim qon oqtirib kesken vaqtda, bu yandaki tumurni kesken vaqtda am buludu zabihi, bo'g'izlagan buludu. Ama qatl degan bo'g'izlabmi buludu, bo'g'izlashdan boshqa masalan siqib yoki shungutib, besib olib, tunjuqtirib, har xil shaklda buludu. Ikkisini farqi bor. Bularning hammasi qatli, buningda qon oqquzi shart emas har holda. Qatlning sharti qon oqquzi shart emas. Ama zabihining sharti qon oqquzi shart. Ya'ni bo'g'izli degan gap cho'qim geldiki tumurni kes degan gap. Qatl degan gap qanday o'ltasi bo'ldi? Zaharlab o'ltasi bo'ldi. Alloh subhanahu va taolo bizning diqqatimizni shu nuqtaga chekyapti. Yuzabbihuna abnaahum degan iboratni ishlatishda bo'g'izlaydi deb ifodalashda Firavunlar Banu Isroilning avlodlaridan intiqom elishni iroda qilgan vaqtda ikki intiqom iliqlik bo'ldi. Ikki xil intiqom. Birisi chunki Banu Isroillar Firavunlarni qo'g'lab, Misrdan qo'g'lab chiqargan Haksusqa ittifoqdosh. Misrni ishg'ol qilishiga yordam bergan bularga. Bu nuqtada intiqom oladi. Shunlashqa Misrning o'z vaqtidagi Haksuslarning podshohi Yusuf alayhisolamni o'ziga qanoq qilgan, vazir qilgan. Haksus Banu Isroilni qanoq qilibdi, o'ziga tavba qilib, Banu Isroilni qo'g'daydi hisobda ular bilan ittifoqdoshdi. Endi Firavunlar g'alaba qilgan vaqtda Banu Isroildan bütün intiqom olish vositalari intiqom oldi. Bularni o'ltirdi, uylarini ustiga yiqib ko'ydadi. Bu xil shaklda. Ya'ni bularni o'ltirish normal o'ltirish emas, qattiq o'ltirish bo'lib ketdi. Hamda yuzabbihuna abnaahumdagi bo'g'izlash masalasiga kelsak, Firavun Baytul Muqaddas tarafdan bir o'tning uchib kelib, bütün Misrlarni ko'ydirib, Banu Isroildan boshqa hech kimning qutlanmaganligini ko'rib, bu tushiga ta'bir izdidi. Kahillar bununla Banu Isroildan bir bola chiqib, sening podshohligingning, xalqingning yoki bu toj taxtingning nihoyati shu bolaning quldi bo'ldi deb ta'bir berdi bununga. Shuning bilan bütün tug'ut onalarining hammasini Banu Isroilning bolalaridan tug'ilgan har qanday bolani bo'g'izlashga buyurdi. O'g'avolni. Ammo
Hukuk işletip manda nüfuzga künüp adetlengen Firavunning qavmi Firavunga. Çünkü hemmesi alını kul kılıp hocayn bo'lib yashab kelib qolgan ekan, bularni o'ldirib olsa, xizmat qilgan adam yo'q. Firavun dediki, Banu İsrail bu tugay deb qoldi, bu munqaraz o'g'li qopdi. Bu bizning xizmatimizni qilgan tursa degandan keyin an yil arib qildi. Yani bir yilni bo'g'izlashni bir yil, ikkinchi yil esa o'g'ilni qop qo'ydigan. Bir yil bo'g'izlab, bir yil qop qo'ydigan shaklda manda qildi bular. Harun aleyhisselam buğuzlaş yok yilisi to'g'ilib qutulib qolgan. Musa aleyhisselam buğuzlaş ba yilisi to'g'ilgan, ama bunu yuz bergan hadisni hammalar bilasizlar. Anasi to'g'ib sanduqqa solib dengizga tashlab etdi. Dengizga eqib kelib Firavunning xizmatchilari tarafidan suzilib olindi. Firavunning oilasi cho'ng'ildi. Bu shaklda bo'ldi ishlar. Bu vaqalik u vaqalik yana. Yani endi bu yerda buğuzlash degan iboratni ishlatilishi Firavun buğuzlagan. Nima uchun buğuzlaydi desa, Firavunning o'zining podshohini yo'qolib ketishini qo'rqdi. Chunki buğuzlansa haqiqiy o'lganligiga ishonch qilg'ildi. Ya'ni buğuzlashni bu yerda majburlashning sababi Firavunning qavmining shu vaqtda balaning o'lganligini aniq ishonch qilishini. Buğuzlimida o'ldirdik deb nafaslangilik qo'ymay, tiniqini tutib olib yoki kallasga beyni urib uni buni qilsa, o'lmay qolish ehtimoli bo'lib qolish ehtimoli bor. Shunga aniq o'lganligini biladi deb buğuzlang deb mana shaklda ish abbaga ular. Agar boshqa shaklda qilgan bo'lsa, masalan, tag'ni ustini tashlatdi yoki qattiq tashlab urdi, qilichdan sanjidi yoki nayzi sanjib o'lamdan qutulib qolish ehtimoli bor bu yerda. Lekin buğuzlash degan gap shu vaqtning o'zida o'lganligiga ishonch qiladigan bir holat turadi. Hech kim bundan qutulmaydi. Alloh subhanahu va taolo oyatning oxirisida yasumunakum su'al azab. Qattiq azoblaydi sizlarni, o'g'illaringlarni buğuzlaydi, ayollaringlarni hayot qo'yadi. Deb o'g'il degan iboratni ishlatishadi. Arabchadagi ibn degan so'z o'g'il o'g'ilga ishlatiladi, ammo valad bala deb bir so'z bor yana, bu o'g'il qizga ishlatiladi. Shunga ma oyatdagi abnaakum, avladakum demay abnaakum deyishi, chunki buğuzlash o'g'illar, ammo qizlarni tirik qo'yib qo'ydi bular. Ana Alloh subhanahu va taolo nimishqa ballariinglarni abnaakum buğuzlaydi, qizlaringlarni qoldirib qo'ydi demay, ayollaringlarni nisaakum deb nisa iborat ishlatadi desa, Alloh subhanahu va taolo bu yerda yana bizga bir nuqtani diqqatimizni tortmoqchi. Bu fikr ayollar turini qoldirib qo'yish. Bu ayollar turidan adi Fir'aun manfaatlanadi bulardan. Shunga yerda banat demadi. Nisa deyishi cho'ng olsin, kichik olsin, ayol turini qoldirib qo'yish masalasi shu. Yani bular ayollarni xizmatga selib, uningdan manfaatlanish uchun maqsad qiladi. Bu ham Bani Isroilga qattiq bir azobni, texmi eg'riltish uchun bilgan yana bir azob bu. Yani akishning akishligi, erlik g'ururi o'zining ayollarga ashta o'valchiliklarning yaman nashayan ishlarni qilganligini ko'rsan, akishning g'ururi shu vaqtda o'ladi. Bu mu Bani Isroilga nisbatan berilgan shu vaqtdagi jazoati. Alloh subhanahu va taolo dedi: "Va fi zalikum bala'un min robbikum azim." Buningda Robbinglardan kelgan buyuk bir balo. Arabchadagi balo iboratini ishlatdi. Balo degan nima desa, ba'zilar balo desa bizning Uyg'ur tilida balo keldi deydi. Bu xafalikning ifodasi ya, bu o'legunda emas. Balo imtihon sınaq degan gap, yaxshilik bilan bo'ladi, yomonlik bilan bo'ladi. Va nablukum bish-sharri val khayri fitnatan va ilayna turja'un deb oyatda biz bilan yaxshi yomonlik bilan sinaymiz deb biriladi. Bu sınaq buning hammasi. Ya'ni bu yerda yaxshilik bilan sinash va yomonlik bilan sinash va demak balo degan so'z bir yomonlik ma'nosini o'z ichiga oladigan, qo'rqitadigan so'z emas. Ammo qo'rqitadigan nima desa, baloning natijasi. Chunki balo degan imtihon sınaq. Agar uni ado qilib o'talasang, utuq qazib o'tgan bo'lsa bu sana yaxshi. O'tanmasang, vabalulu bu sana nisbatan. Alloh subhanahu va taolo o'zining do'sti Ibrohim alayhisalom haqida va izibtala Ibrohim robbuhu. Ya'ni Robbi Ibrohimni sinoq qildi dedi. Mishadimi ibtala degan iborat ishlatdi, ya'ni balo iboratini ishlatdi. Ya'ni arabchadagi balo uyg'urdagi balo emas. Arabchadagi balo imtihon degan ma'noda yaxshilik bilan bo'ladi, yomonlik bilan bo'ladi. Sen natijasida yaxshilikni ishlaysan, yomonlikni ishlaysan. Ya'ni Ibrohim alayhisalom imtihondan o'tdi, ammo mushu baloyni, mushu imtihon Bani Isroilga kelgan ikki tarafdan keldi. Birisi yaxshilik taraf, yomonlik tarafdan keldi, ularni azoblash, o'ldirish, bolalarini bo'g'izlash orqali keldi. Yaxshilik tarafidan keldiki, bularni olib Fir'avnning qutqizish orqali keldi. Bani Isroil birinchi balodan qutuldi. Ya'ni uningda hisobda cho'ng ish yo'q. Azobga sabr qildi, qahriga sabr qildi. Bu baloan azima, cho'ng bir sinoq oldi bu. Ammo ikkinchi baloda
ikkinchi imtihon kelgan vaqtda, ikkinchi sinov kelgan vaqtda bular bir mun ishlarni qilib qoldi. Biz inshaalloh o'zlari kelgan vaqtda, vaqti kelgan vaqtda uni so'zlaymiz keyingi darslarda. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Inshaalloh kelasi darsda oxirini davomlashtiramiz va axiru da'vona alhamdulillahi robbil alamin.